Assalomu alaykum, Uzbekistan. Ho-ho-ho! Qo'ldan kelgancha sizlarni kuldirishga harakat qilamiz. A'zo bo'lib qo'yishni unutmang. Qani boshladik unda. Samolyotdan sakradik. Ne umidlar bilan sheriklarimga qaradim. Sheriklarim hali ham samolyotda. Va men o'zim Mishkavoyim bilan qayerga uchishni tanlashni boshladik. Menga kelinglar dedim, lekin kelishmadi. Va Mishkavoyim bilan Ridsni tanladik. Hamda esa tushishda davom etdik. Aha, parashyutga yoydik va yerga qarab yaqinlab qoldik. Oppa, qo'nib ham oldik Mishkavoyim. Voh, ustuk sumka yaxshi. Va buni ochdik. Amirga bitta repressadan tushdi. Bittasini otdim, yo'q qildim. Ikkinchisini otdim, yo'q, tegmadi. O'qim tugab qoldi. So'ngra qaytib ham o'qimni oldimda yana quvishda davom etdim. Qaytib keladi. Yo'q, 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 yo'q. 5 pressel otsam bo'lardi qushlarni. Lekin esimda yo'q. Va yugurdim orqalaridan. Qani mana shu turistga qarab qolmabdi. Bularga farqi yo'q. Sherigini ham tashlab ketishdi mana bitta. Sherigini ham yopdim, добить qildim va quvishda davom etdim. Mana shu turistga yashindi bo'lsa bo'lmasa. Ana bir kiraylikchi turistga nima bu debdi ekan. Ha, kalamushlar, bu yoqqa kelaring. Qani sanov? Ya, turist to'ntasini ko'rib qochishibdi. Aha, mana shu tomonga ketishgan bo'lsa kerak. Qani, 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 qani. Yo'q, bu yoqda ham yo'q. Unda bu tomonda uydamikan? Bu yoqda ham yo'q. Mayli, pullar olamiz, ketdik. Pullarimizga yarab qolar, qora pullarimizga. Va yana yugurishda davom etdim. Qani mana shu uyda to'g'ridagi uyda bo'lsa kerak. Yo'q, bu tomondan bitta крыса hujum qilyapti menga чё-то. Hozir men seni yopaman. Крыса larda jani man bo'laman-ku, baraka. Yo'q, yo'q, tut, tut. Yomon tegdi o'qing yaramas. Qanisan, qanisan, qanisan? Aha, aptechkani bo'laylik birinchi. Keyin hozir sen bilan keyin shug'ullanamiz. Voh, qani shu крыса deb qidirsam, man deb bittasi yugurib o'pkasini qo'ltiqlab, Ahmetga kelyapti. Aha, hozir men seni Hoppa, hoppa. Ana, hikoyam nok bo'lding. Lekin olti dona o'qim qoldi. Aha, mana topdim seni ham. Крыса jon, aka. Ya, o'qim tugab qoldi-ku. Deganimcha yana mana bu yashikni ochdim. Oh, qurol bor ekan. Qani o'qlaymiz. Va yana yugurdik, yugurdik. Vo. Aha, menikilarni chopmoqchimiding? O'zing chopilib ketding dedim-da. Quyonni bo'riga quvlatib tashladim. Va yugurib bordim. Mana ularni oldiga bordim-da. Qani, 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 qani. Ha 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 ha. Qanisanlar? Unaqa deysizlar? Haji kuku. Ha, senlarga ko'rsataman. Ha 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 deb turib o'zimcha emirsam ko'rsatdim. Lekin ular qo'rqoq ekan. Qochib ketishdan hep bir. Aha, mana senlarga. Mana senga. Endi лут ingni qilaman. Aha, yaxshisi tashlab ketibsizlar. Yomon emas. Yomon emas. Yaxshi. Yaxshi, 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 yaxshi. Ya, ikki прицел dan boshqasi yo'qmidi sizlarga ya? Hay, mayli. Qolgan yashiklarni ham ochaylik chiqqan nimalardir bordir. Undan ko'ra ikki прицел o'ynagandan ko'ra besh прицел o'ynagan ma'qul. Vo, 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 hop, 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 hop. Va, kalash to'q tugab qoldi. To'g'ri, qilaman. Aha. Hoppa. Qani men bir o'ynaylikchi. Yaxshi. Hoppa, nok. $400, $400 bo'libdi bu yoqda. Va, mana крыса ni xaridlab poylab turishini. Yaxshi kel. Hop, hop, hop. Va, qochdi крыса. Oba, noksan, короче. $400, $400. Gap yo'q, yo'q. Ana shu крыса ni yopaman hozir. Oldin patronlar to'ldiraylikchi. Aha. Bitib ko'raylik mana bu yerdan. Yaxshi narsalar bormikan? Aha, 416 bor ekan, yaxshi. Oldik. O'qlar menga kerak emas. O, orqadan otishyotar ekan deysan. O, yengdik va g'alaba qozonamiz. Biz to'pni olamiz. Opa! O'zicha qayerqadir yugurib ketyapti, shoshib mana bo'yincha. Opa! Qo'l yopilib ketdi. Komandasi bilan qo'shib. Yaxshi, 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 yomon emas. O'yinimiz judayam chiroyli o'yin bo'lyapti. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz, jigarlar. O'xshamayotgan bo'lsa ham qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Hop, buni ham yutuqlarga chiqqan nimalar bor ekan. Hozir chiroyli narsalar bor ekan. Yaxshi narsalar bor ekan, chiroyli narsalar bor ekan. Yugur, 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 aha. Ana tomonda ham bitta крыса bor shu. Shak beryapti что-то. Aha. Oho, oltili прицел. Zo'r, gap yo'q. Pulimiz ham 87 000 bo'lib ketdi. Красота ekan buni. Bitta xotin olaymikan to'y qilib? Nima deysizlar? Hoppa, oltili прицел o'tadik. Ana yugur endi, крыса mizni top. Ana крыса. O, mana ekan. Opa, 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 opa. Headshot urdik va bitta o'q. Hoppa, tugadi. Oh, Awesome. ort parchasiga aylantirib tashladik. Awesome. Thanks. Rahmat, do'stlarim. Men bilan tushganlarda do'stlarim shuncha kelib. Отличная работа ni bosib o'tiravermasdan. Ket deganim ranglarga chiqqani qayerlardadir bormikan kimdir? Yo'q, hech kim yo'q, shu yerda ko'rinmayapti крыса lar. Ha, mana shu yerga metga tashladi. Bu yerda ham yo'q ekan hech kim. Buni borib ko'ramiz hozir. Olim to'g'ri olaylik. O'qim kam cho'ta. Yumpini uxlardan kerak, yumpini. Shu gapni aytdim va sakrab sakrab bilkanglab ketetsam, aptechka urish esimga tushib qoldi. Qani, ketdik, ketdik, ketdik. Ha, yashil ochaylikchi, balkim pullar bordir. Ana, oh. Endi rostdan xotin olishga yetadi. Nima deysizlar, uylanib olaymikan, a? Hazil, jigarlar, hammasi. Qani, qani, qani. Voy, judayam chiroyli. Ana ketdik yana. Oho, yashiklarni ichida faqat kalash beribdi-da bular. Akam. Ha, mayli. Dama o'q olamiz. Hechqisi yo'q. Opa, buni otib olmasak, hozir bitta крыса keladi, shang'illatib urib tashlaydi. Ana, qani. Oldik. Yaxshi. Выдвигаемся. Yaxshi ish, чёткий ish bo'lyapti-ku buyog'i. Bo'ladi. 35 ta bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. 50 talik bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Yomon emas, чёткий. Oldi, ketdik shun bilan. Qani? Yugur endi. Oyoq qo'yib olib, zona ham kelib qolibdi bu yoqdan. Hoppa, dikanglar, dikanglar. Hop. Dikanglar, dikanglar. Yomon emas, yaxshi, chiroyli ketyapti. Hozircha hammasi. Bitta koladan sharichi. Voh, dami zo'r ekan. Qani, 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 qani. Qani крыса lar, qayoqqa yashindinglar deb mamlakatga qarab hovliq ketyapman o'zimcha. Qani крыса lar, sakkiztagina odam qoldi. Kirgan ko'rinmayapti shu sakkizta odamim. Gashin hech o'tmasdan man bitta ochiq oydin o'ynashsa bo'lmaydimikan, a? Nima qiladi, yashinib yotib bar to'ffolaman-ku. Ana yana bitta flash. Ozgina yugursa nimagadir shu personajim chaqib qolibdi. Сковородка ni olamiz. Va o'zimizcha qilib qaraymiz. Nima shu сковородка ni oldim, o'zim hayronman. Nima kimligini aytaymi? Mana shunday qilib urmoqchiman. Yo'q, bo'lmasam shatni olib boraman birontasi oldimdan chiqsa. Kallasiga сковородка uraman dedim, yo'q. Ko'rinmayapti, mana shag berdi, qani. Qani крыса? Yo'q-ku. Ya, mayli-da. Borib ko'raylik. Katta ko'rinmayapti hech kim. Qanasan, Kirisa, Kirisa jon. Marked an open Kirisa, door. O mana Kirisa. Oppa. Ikkinchi raqamli Ford. Kerak emas edi. Do'stim, nima qilasiz undan narsalar qilib? O mana. O. Yaxshi ish qilmadingiz lekin, do'stim. O mana bitta Kirisa. Qochib ketdi-ku. Help! Voy, ikkinchi raqamimizni cho'zib qo'ydi. Bitta o'q va cho'zildi. Keyin mana vaqtni aylanib o'taman o'zimcha. Hayotimda biron marta ham bomba bilan odam o'ldirmagan bo'lsam ham, ne umidlar bilan bombani olib turib, shu kilisa tomon uloqtirishga harakat qildim. Buni qadar. Nima bo'larkan? Yetimi bo'lmasa botlab ketdi. Ha, bo'lmasa ekan bu stil menga. Please Undan ko'ra recall me. yumpini olayin, yumpini Got it. ta'min topkizib qo'yaveray degan umidda yumpini oldim. Qani deb yugurib bordim. Bu tomondan ikkinchimiz, birinchimiz hammasini o'qib tashlashdi. Marked a location. Qani bu, qani bu, qani bu deb turib zona bo'ylab yugurish boshladim. Orqamdan ko'timdan beri o'ldirib yuborishdi. Ha, la'natli krisalar.